Kamonchi aka erkak bo'ling. Ey yo, hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan men Kamonchi. Bugun biz bilan Dragon akamiz. Salomlashib qo'ying. Hammaga salom do'stlar. Ey do'stlar, nimalar bo'lyapti? Bu kriz qisyapti bu botni. Короче, bu videoda yangi Hazil edi akalar, hazil hazil. Prank qilayotgandik, mayli, to'g'risini aytsak. Короче, Qoching aka, qoching. Qochdim. Men unda polizni ishlagan ketdim. Yo'qma-yo'q, qayerdan keldi creeper? Asteroid quladimi? Nima? Hamma toshlar qayerga uchib ketdi? Yo'qma-yo'q. Quduqqa tushmang. Tushmang, bilasiz. Lavhasi yetmay qoladi aka. Ya aka, men Короче, akalar, do'kon ochilibdi. Hozir men u yerdan nima olaman? Tuxum olib kelaymi? Kamonchi aka. Tuxum olib keling, tuxum. Da, tuxum olib kelaman. Nima bo'ldi endi bu do'stlar? 16 ta tuxum olib kelaman akalar. Xo'p, mana akalar 16 ta izmirut oldik. Ketdik-ku, ana do'kon. Siz borib keling, men polizni ishlayman. Ha, davay. O'zimizni polizni oling, qishloqlar baqiradi. Mayli, mayli. Oz. O'zi kecha birovni anonsini oldi. Mana mini market. Kim Mametga blok qilib qo'ydi, yopildi degan blok. Mana bu. Mayli, olib tashlaymiz. Oy-yo. Nima mana buni eshigi yo'q? Qanday? Nima mana buni eshigi yo'q? Eshigi bor aka. Ko'rmayapsizmi? Eshigi bor-ku. Vashayda eshigi bor-ku. Qo'ymaganingizdan keyin uy tarafda eshigi bor edi-ku o'sha yerda. Ey, prank qildik do'stlar, uzr boshi uchun. Prank edi, qo'rqmanglar, yana qandaydir kasali bor ekanda videoni o'tkazib yubormanglar, bratlar. Ey, mana bu nima edi bu? Mana bu nima edi bu? Buni nima edi? Qarang, mana bu nima edi? Aka, Minecraftni ham tushunmayman. Mana bu yerda buzib chiqqan, mana bu nima edi bu? Uzr aka, uzr. Birinchi o'tni tozalab, keyin choping. Menga farqi yo'q. Qo'limni tozalaymanmi endi? Ketmoningiz bor qo'lingizda. Ketmon bekorga berdimmi men? Ketmon temirdan bekorga yesanmi? Akalar, do'kon keldik endi. 16 ta tuxum olamiz. Voy do'konchi, menga 16 ta tuxum ber. Ha, beraman. Men puli. Ol. Hamma narsa bormi uyda? Ha, bor. Ha, rahmat. Do'konchi. Arzimaydi, kep-kep tur. Hop, hop. Qornim ochdi. Ovqat yeymiz hozir. Obed bo'lyapti. Davay, brat, kamonchi aka. Ha, uzr. Ya. Nima yeymiz? Olma yeymiz, non yeyman men suv bilan, jiming bo'ldi. Non, normalli bo'ling. Men yeyman. Menga suv olamiz. Bitta suv bilan uchta olmaydi. Yo'q, qornim og'riydi. Olma ham yeymiz-da, kartoshka bilan olma, nok ham yevoramiz, mana bir ikkita baliq olamiz shuki. Aka, aralashtirmang, so'rasiz. Baliq bilan non yeyish kerak akalar. Qiladigan Kartoshka mayli, ishimiz. kartoshka aralashtirmaymiz. Mana bularni bitta olma olaylik, mana qolganlarini keyimiz, mana akalar, mana keyimiz. Nok ham olamiz, mana suvni ichib olaylik. Qishloqlar boriga baraka qilmaydi. Voh, mazza. Bo'ldi, ketdik endi agrot. Kamonchi aka, qaydasiz? Nima, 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 nima? Dragon. Men ana nima otilmaydi. Mana bu o'tlar tozalay, qarang, hamma joy musor bo'ladi. Hop, hop. Bundan men nima qilay? Siz ishlar qilingda bunday. Yangi do'konni ham ochishdi, lekin ochganda ham zo'r ochib yuborishdi, lekin o'zi ham hamma narsa sotar ekan. Tuxum ham sotami, nimalar sotadi? Go'sht desang go'sht bor, 14 masalan. Men unda Hamma narsa do'konga borib sotadi. kelay. Nima olasiz? Pul narxini aytaman. Men do'kon so'rab keldim. Nechta? Ko'ramiz, ko'ramiz. Огородga narsa ekanmiz hali, брат lar. Mana bu nima bu? Nima bu? Nima bu? Mana shu ancha tozalab qo'ysak yetadi. Kamonchi aka. Ko'p man qistar. 10 izmir olaman. Aka non bering. 10 ta. 10 ta izmirga. Ye, yo'q-yu. Qishloqqa. Aka 10 ta izmirga 10 ta non bermaydi aka. Yo'q, qoching, qoching, qishloq. Qishloq zombi, qoching. Qani, qani? Yo'q, o'rganchi, qoch. Qoching, qoching. Qoching aka, brat. Qoching. Uyda qilichimiz yo'qmidi? Yo'q, Yo'q yo'q, edi. Unda yotib uxlaymiz. Qo'shni uyda uxlaymiz. Soat necha bo'ldi? Tun bo'lyapti, yarim tun deyarli. O'zingizni uyingizga kelib uxlang. Soat ko'rib chiqdim. Ular boyda soatini ko'rib chiqdim. Hali to'liq tun bo'lmabdi akalar. O'rgimchi chiqib olgan. Ay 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 brat brat yordam bering brat. Ketmon chopib tashladi hamma joy. Brat yordam bering yordam. Uxlab yubordingiz уже. Uxlashga uyalasizmi men? Ay ay ay. Voy ay. O biron uyda uxlamasam men bu uyda uxlolmayman ketdim. Aylantirib kelay zombilarni. Zombilarga kech qolib birovni hovlisida ay bu yerda ham o'rgimchak bor. Bu yerda ham, bu yerda ham hamma joyda bor ekan, brat. Do'stlar, tak что man qornim ochiqadi, endi 2 ta non yesam, taqqa tushirsam, Bo'ldi biron. uxlasam endi monster. Nima man? Nima yomonlik qildim birov? Ya, birovni uyida uxlayaptim bu aka. Sam, o'rga, aka, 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 uzr. Yarimta jon. Aka, yordam bering. Uf. O'rgimchak ham bor aka. Yarimta jon yaxshi olma olgandim, qornim to'yg'izib. Oltin olma. Behruz yordam ber. Yordam ber. Menda jon qo'shildi, ortiqcha jon qo'shildi. Yordam bering, yordam bering. Uyga, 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 uyga. Bitta qo'limda bir urib o'ldirib qo'ydim. Uf. Do'stlar, Ko'chada 3 ta jon, 3 ta. Ko'chada, короче, zombilar ko'p. Uxlaveraylik aka. Eshigimizni buzishadi hozir. Nima qilib? Yo'q, unday qilmang, unday qilmang. Buzilgani yaxshi emasmi? Yangi eshik olardik. Lekin ishoninglar Pulingiz buzadi. bormi? Pulingiz bormi? Pulingiz bormi? Mana shu yerda bor edi, mana sandiqda pul bor. Tugasa kim pul topadi? Manmi? Man topamanmi? Nima? Ishlab topamiz. Man ishlab topaman. Uravermang. Man ishlab topaman. Siz o'zingizdan ketdingiz. Man dehqonmanmi? Man dehqon. Cho'p bilan urib o'ldiraman. Cho'p. Buyoqqa kelsin. Aytdim-ku, брат lar. Cho'p bilan urib o'ldiraman dedim. O'zi duh bola. Kayf qilib uxlayman men. Sen bana kim deding? A? Qayda tirildim men endi? Akalar, qayda tirildim men? Kamon chakamiz o'zidan ketopdimi? Endi uxladim deganda o'zidan ketopdimi? Hozir ko'radi akalar. O'na kelyapti. Dragm Zombi akamiz. bosib ketgan. O'rgimchi, o'rgimchi. Ko'rdi, ko'rdi. O, o'tirishga nima bor edi? Sen o'tirmabman. Uyga kiramiz. Zombi bozor. Zombi sotashadi odamlar. Sen kimga o'ynashasan, ha? Aka, o'zingizdan ketmang. Cho'p bilan urib o'ldirganim yetmayaptimi? Kamlik qilyaptimi? Ha, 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 kamlik qilyaptimi? Nima bo'ldi? Ketmon bilan urdim. Uzr akalar. Mana bu takishni o'zidan ketyapti-da. Nima Voy. serverdan chiqib ketaverasiz? Uzr aka, chiqib ketdi. Короче, bu oddiy video edi. Короче, jon urish videoga aylanib ketdi. Короче, hozir Hazil, urib hazil. yuramiz. Prank, prank. Aldamang o'zidan ketosizki. Minecraftda bug bo'ldi. O'zi bagla bosib ketgan bo'lsa. Shunda yana eski versiyasida bag bosgan bo'lsa, yangi versiyada nima bo'larkan akalar? Da, uxlaymiz desam monster bosib ketgan. Короче, men qo'shniga chiqaman-da, qo'shnidan yordam so'rayman-da. Help me deyman-da. Qo'shnijon, help me. Devaningiz yo'qmi? Eshigingizni yoping, sovqotmaysizmi akalar? Men sandiq ustiga chiqib olasizlar. Shunchalik boymisizlar? Sandig'ingizlarni ochgan. O, Behruz akalar yo'lda chop tashladik, men o'rgimchak chopaman deb borib. Davay, davay. Bu yerdan uchyaptimi bu? Men ibodatxonada ham divan yo'qmi? Ibodatxonada. Sandiqni nima qilyapti bular? O'pishyapti, nima qilyapti? Unchalikka bormang endi aka. Avval hazil hazil. Mana nima qilyapti bular? O'ldirish kerak bularni. Ba. Qotillar. Na, bo'ldi, mayli, bittasi tirik qolsin, bitta zabada. Mana qaranglar. Cho'p. Do'stlar, uyimizni topolmay qoldik. Davay cho'pda. O'ysa ikib ketdik. Qani, qani, to'xta. Ko'tida qurti bor ekan akalar. Orqasida qurti bor, qurti bilan tug'ilgan. Oy, akalar. Uxla, uxla, uxla. Bo'l. Monster. Akalar, mana akamiz o'zidan ketuvdi, endi o'zini ko'rsatamiz. Nima? Qachon tirildiysan? Qayerda tirilding? Nega tirilding? Bo'ldi, bo'ldi, urmang, urmang, urmang aka. Bir yarimta jon. Aka, siz zo'rsiz. Просто urib qo'ya qoldim. Joningiz ko'payadi aka. Ovqat ko'p ketkazmang-da. Uxlang. Mazza. Aka, uncha xurriyotasiz. Nima ishingiz bor? Siz meni urdingizmi? Nima haqqingiz bor? Ketmon bilan solaman. Eshik ochilib ketdi. Men ochdim. Nima haqqingiz bor? Nima, nima, nima? Nima edi, nima edi? Urmang, urmang. Aka cho'p bilan urib qo'yapti. Jigar bos, jigar. Yutqizsang o'zim urishaman. 2ga 1 ke. Aqlingiz yetadimi aka? 2ga 1. Nima, nima bo'ldi? Ke jigar. Yana tirildim akalar. Короче, akalar, bu video tugadi. Keyingi videolardagacha xayr. Sizlar bilan Dragon UZB bo'ldi. To'g'ri, nomim Dragon, lekin Dragon UZB desak ham nito aytmaymiz. Xo'p, akalar, unda keyingi videolargacha xayr. Salomat bo'linglar do'stlar. Eshitdilarmi? Eshitdilarmi? Nima deganmi? Xayr dedi sizlarga. Xayr. Xayr obunachilar. Keyingi videolargacha. Hozir o'ylama.